Assalomu alaykum do'stlar, hurmatli obunachilar. Biz Muqir qishlog'idamiz. Musofir farzandlar nomidan sovg'alar olib keldik. Abdurasul aka va Safargul opamizni sovg'alarini onajonimizga hozir chiroyli tarzda qo'shiqlar bilan tabriklab chiqamiz. Otam davlatim, onam jannatim. Sovg'alarimiz ham bor. Robbim sizni jannat bilan siylasin degan. Rahmat. Ostiz onajon, xolasi. Jannat bo'lsin. Rahmat bolam, rahmat kam bo'lmanglar. Siz uchun. Yetilarga yetilar. Xolasi, choy namozlari, qo'shimcha kitoblari. Sizga ham. Rahmat, o'g'lim. Tabriklaymiz. Rahmat, o'g'lim. Ishlarga rivoj bersin. Meni bolalarim ham sog' bo'lsin. Nima niyat qilsa niyatlariga yetsin. Sizlarning niyatingizga yetinglar bolalarim. Kam bo'lmanglar. Yana shunaqa kunlarni ko'plariga yetinglar. Amin. Bunchalik hurmat qilishga yetsinlar. Rahmat. Rahmat o'g'lim. Rahmat. Shu musofirda yurgan farzandlar nomidan uzog'ini yaqin qilish maqsadida sovg'alar olib, hadiyalar ulashib yuramiz onajon. Rahmat. O'g'il qizlaringiz nomidan qo'shiqlar aytib beramiz. Rahmat. Rahmat. Assalomu alaykum onajon. Umringiz uzoq bo'lsin. Farzandlaringiz baxt kamolini ko'rgin. Hojona bo'lib yurishni nasib qilsin. Amin. Rahmat. Bu qo'shig'imiz farzandlaringiz nomidan. Rahmat. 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 Bolam kasalman demang. Hali yomonman demang. Ado bo'laman. Jonim jahonim mening. Gul rayhonim mening. So'lib boryapman demang. Tamom bo'laman. Ko'zlarimning nurisiz. Siz qalbim durasiz. Olam aro mehrda. Onalar mashhurisiz. Siz bor hayot boshqacha. Bunday yashash boshqacha. Siz duolar qilsangiz. Omad kular boshqacha. Onam kasalman demang. Bolam kasalman demang. Hali yomonman demang. Ado bo'laman. Jonu jahonim mening. Gulu rayhonim mening. So'lib boryapman demang. Tamom bo'laman. Dunyo bir yon, siz bir yon. Chun bo'lgan giryon baxtli turman yonimda onam bo'lsangiz har vaqt ona jonim jononam mehrlarga boy onam men uchun bu dunyoda sizda kas yo'q onam onam kasalman demang bolam kasalman Hale yaman men demeyim Ada bulamam Onam kesen men demeyim
Biz farzandlarni baxtiga, onalarimiz, otalarimiz doim sog' bo'lsin. Sog' bo'lsin. Alajon, shu musofirdagi farzandlarni, jamiki farzandlarini ayta olmayotgan so'zlarini shu Hofiz ukamiz o'zi qo'shiq qilib yaratganmi, qo'shiq yaratgan, qo'shiq yozgan. Ruxsat bersangiz, shu qo'shiqda farzandlar nomini aytib bersangiz. Mayli, mayli. Siz uchun alajon. Musofir bo'ldim-u, ko'zim ochildi. Bu yerlarga kelib, aqlim quyildi. Sizni bilib-bilmay ranjitgan bo'lsam, kechiring onajon mendek o'g'ilni. Mehribonim har kun sizni o'ylayman. Rasmingizga qarab sira to'ymayman. Sizni endi hech qachon xafa qilmayman. Kechiring onajon mendek o'g'ilni. Ertaga oyligim chiqib qolarkan, ro'zg'ordan 3-4 so'm ortib qolarkan, ortib qolgan pulga zo'r ko'ylak oling, o'ylanmay ishlating umr tarkan. Ayobingiz og'rib qolmasin ona, dilingiz titrab tonmasin ona, ertaga umraga bormoqlik uchun o'zingizni asrang, asrang jon ona. Boshingiz og'rib qolmasin ona, qo'lingiz quvvatdan qolmasin ona, ertaga hojiga bormoqlik uchun o'zingizni asrang, asrang jon ona. Qanday ish qilmang ayting kelinga, akamga, singlimga yoki o'zimga, iltimos bir marta kiring so'zimga, o'zingizni asrang, asrang jon ona. Ertaga oyligim chiqib qolarkan, ro'zg'ordan 3-4 so'm ortib qolarkan, ortib qolgan pulga zo'r ko'ylak oling, o'ylanmay ishlating umr tarkan. Ayobingiz og'rib qolmasin ona, belingiz titrab tonmasin ona, ertaga umraga bormoqlik uchun o'zingizni asrang, asrang jon ona. Boshingiz og'rib qolmasin ona, qo'lingiz quvvatdan qolmasin ona, ertaga hojiga bormoqlik uchun o'zingizni asrang, asrang jon ona. Rahmat bolam, kam bo'lmang, bolam kam bo'lmang. Umringlar uzun bo'lsin, sog' bo'lsin. Sog' bo'lsin onajon. Rahmat, ularim rahmat. Qamiz akamga aytganimda, mana sizga yaqinda chiqqan edi. Uzoq toldirmanglar. Darrov kiringlar, tezroq chiqib ketinglar, iltimos. Uzoq o'tira olmaydi degan edi. Bitta duo qilib bersangizlar. Amin. Shu farzandlaringizni doim tinchlik omonligini bersin, yaxshilik kunlar bo'lsin. Farzandlarim ham menga o'xshab nevara chevara ko'rib, o'zlaridan ko'payishib yurishsin. Sizlarga ham rahmat, sizlarga ham uzoq umr bersin. Niyatinglarga yetinglar. Bizga o'xshab katta-katta bo'lib, o'zingizlardan ko'payib nevara chevara ko'rib yuringlar. Shunaqa izzat hurmatda yuringlar bolalarim. Nima niyat qilsanglar, niyatinglarga yetinglar. Rahmat. Shunchalik hurmat qilib kelibsizlar bolalarim. Kam bo'lmanglar. Rahmat. Kuvvat berib shu bolalarni ahvoliga sog' qilib qolay. Bolalarim ham bexato ishlab kelsin. Bolalariga, uylariga bosh bo'lsin. Xudoim topganlari yaxshilarga nasib qilsin. Shu Xudoim bexato kelishib shu begona yurtlarda yurishibdi. Xudoim omadlarini berib, Xudoim bexato kelib yuzlari yorib olib, Xudoim omadlarini berib. Thank you.